Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlar, o'tgan kunda reklama qilgan Porter 2024 LPGdagi. Bismillah. Ko'rishinglar mumkin, full option. Hop, 37 ming yurgan. Hamma yog'i bor, mana обогрев сиденья, обдув, rul isiydi, боковой qizitadi, navigation, kamera, Lepasi, Hi-Pace, xullas mashina LPGda hamma narsasi bor. Start stop, бесключевой доступ ikkitadan. Inshaalloh mashinamiz juda ham toza saqlangan. Xo'p. 2024 ko'rishinglar mumkin. 2024 hamma yo'g'i bor. Bularda ham alohida qilingan, toza. Pastida ham materiali eng qalinidan qilingan. Urilmagan bu, hech qayerda chizilmagan. Xullas, inshaalloh unaqa og'ir yuk yuklanmagan. Hamma yo'g'i joyida. LPGda mashina. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, любой davlatga qilib beraveramiz inshaalloh. Narxini shu 13 900 deyilyapti, ozgina kami bor. Inshaalloh aloqaga chiqsanglar, arzonroq qilib beramiz inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.